Etik dostluk bu yeryüzdeki en kadimi ve davami kasplardan biridir. Şu kasp soyasında yana bir kasp var. Bu kaspkörün egeleri kadımda etik tozalovchilar diye atalgan. Assalomu alaykum. Turfa olamning bugungi video roligi etik tozalovchilar haqida bo'ladi. Statistika ma'lumotlariga ko'ra eng kuchli va talantli o'g'rilar etik tozalovchilar sanalishgan. Siz ko'rayotgan tasvirdagi suratlar 1870-yildan 1917-yilgacha bo'lgan davr ichida olingan suratlardir. Ular asosan Angliya va Amerika Qo'shma Shtatlarida, shuningdek Fransiya va Germaniya, Rossiya davlatlaridagi etik tozalovchilarga tegishlidir. Statistika bu aniqlikni, rivojlanishni, aniqrog'i muhokama uchun kerak va asosiy omildir. 1870-yildan 1917-yilgacha bo'lgan davrlarda eng kuchli jinoyatchilar faqat etik tozalovchilar bo'lishgan. Bu fakt shu davrlarda Germaniyada va Angliya, Rossiya hududlaridagi eng ko'p talonchilik va o'g'irliklarni aynan etik tozalovchilar amalga oshirishgan. Bu degani shu davrlarda hatto eng kuchli mulkdorlardan ham etik tozalovchilar boy bo'lishgan. Nega degan savolingizga shunday javob beramiz. Ular bir-birini juda yaxshi bilishgan. O'z hududlarini har kuni almashtirib turishgan. Shuningdek, eng ko'p ma'lumotlarni ham ular bilishgan. Tutqish bermas qasoskarlar filmini eslang. Etik tozalovchi aslida davlatni to'ntarish qilishda ishtirok etayotgan maxfiy ayg'oqchi bo'lgan. Bunday misollarni minglab keltirish mumkin. Endi faktlarga o'tamiz. Angliya politsiyasi Scotland Yardning ma'lumotiga ko'ra 1870-1917-yillardagi jinoyatlarning 74% aynan etik tozalovchilarga tegishli bo'lgan. Qolgan 26% ni ham, ya'ni jinoiy ishni ochishda etik tozalovchilarning o'zlari yordam berishgan. Ular kim, qachon, qayerda savoliga hamisha javob bera olgan ko'chadagi yagona shaxslar bo'lgan. Fransiyada 69% ni Germaniyada 1913-yilgacha 57% jinoyatlar aynan etik tozalovchilar tomonidan amalga oshirilgan.